Hammaga do'stlar, sizlar bilan men Shayson Minecraft va bugunimizda Darkman seriyada o'ynaymiz va kuchayamiz. Ko'rib turganlarda bu yerda parkour ham bor. Hozir o'tishga harakat qilib ko'raman. Chakrisalik qilib turamiz. Bu joyini kesa olmayman, lekin ko'rib turishinglar mumkin. Mana. Bir. Yaxshilab qarab turinglar, bu krisalik emas, bunday qarab turing. Buni krisalik deyishmaydi. Buni krisalik deyish turdi. Yi, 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 yi. 1, 2, 3. Mana bolalar ko'rib turganlaring mana. Men uchiga chiqdim. Lekin buni o'zim ko'nikmadim. Shuning uchun ham bugun parkour o'tmaymiz. Bola, короче, bugungi videomizda kuchayamiz. Chicha-picha rasmlar olib, birinchi marta chiqyapman bu yerda. Lekin o'zim ham chiqqanim yo'q, akam chiqib bergan. Akamning kanali ham bor, ular uni kanalini hozir mana yerda mana qoldiraman va uni ham kanaliga o'tib, obuna bo'lib qo'yib, kanal videosiga like bosib qo'yishni unutmanglar. Men yangiman, videoga like bosinglar. Yangilarga videoga like bosmasa, videosiga like bo'lib obuna bo'lmasa, qaranglar. Shart beraman. Xohlagan shartlarni beringlar menga. O'shalarni bajarishga harakat qilaman. Agar bajara olsam, bittadan obuna bo'lasizlar. Davaymi? Bo'ldi. Mana qo'l tashlanglar, bo'ldi. Xo'p. Bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi, davay. Bo'ldi. Agar xohlagan shartlarni bajaringlar, Minecraftda bo'ladigan Minecraftda yuzingizda ko'rsatilgandan boshqa hamma narsani qila olaman. Va mana biling, nima men ko'rmayapman uni. Shuni aytdim bola. Bitta chiqmoqchi edim o'zi, lekin chiqolmadim. Vaqtim bo'lmadi. Bunday bunday qilamiz. Endi bu bunday bo'lishi kerak emas. O'zimcha qo'shiq aytyapman endi bolalar. Kulib qo'ymaysizlar. Kulib qo'yasizlar. Buni olamiz. Buni ham. Bolalar, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Hali yana aytganimdek, xohlagan shartlarni beringlar. Bajarishga harakat qilib ko'raman. Agar bajara olmasam, to'g'ri, bajara olmasam nima qilaman? Bajara olmasam yana shart berasiz. Mana shu shartlarni 3 oy bajaraman. 3 oy emas, mana 100 kun bajaraman. Agar bajara olmasam, yana 100 kun asha sizlar aytgan shartlarni bajaraman. Lekin bu shartlarni bajarish men uchun qiyin bo'ladi. Sabab sizlar beryapsizlar shartlarni. Keyin men atigi necha oy bo'lgan? Necha? Ha, bo'ldi. Hali bir oy ham bo'lgani yo'q. Ay, yo'q, 1 yildan oshgan. 1 yildan oshgan. Shuning uchun ham juda qiyin shart bera olmaylar, lekin qilishga harakat qilaman. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Buni sen nimaga ko'p qaytaryapsan desanglar, men yangiman deyapman. Nima bu? Короче, olinki. What the fuck? Vanderning nima bu? Bolalar nimaligini yozib qoldirsanglar, kanalini qaranglar. Agar meni Wi-Fi'imga ulolmasanglar, men birga o'ynashga harakat qilaman. Aytgancha IP'ni mana shu yerda qoldiraman. IP'ni mana shu yerda qoldiraman. Bemalol kirib o'ynashinglar mumkin. Qayerdan bilasizlar, balki birga bo'lib qolamiz. Voy. Zo'r joy. Ko'rib turganlaring mana shu yerda o'ynasanglar bo'ladi. Bitta o'tinglar. Mana. Ha, bo'ldi, короче, mana shu yerda o'ynasanglar maza qilasizlar. Dark Mine'ni обзор ini qilyapmiz hozir. Bu o'zi nima? Bolalar mana ko'rib turganlaringlar вообще zo'r yashingan joylar. Bitta bekinmachoq o'ynasanglar bo'ladi. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Bu bekin o'ynaymiz. Bolalar, короче, bolalar ana Dark Mine'ni обзор ini yoqayaptimi? Unda yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Mana keyin bu yerda parkour bor. Sizlarga zonasini ko'rsataymi? Hozir. Mana. Aka yaxshilab qarab turing. Mana. Nima deb yozdim? Slash qo'ymayapti. Ya men keldim bachalarim. Mana akam o'zi ham keldi. Hozir 5 minut qarab turinglar. Aka siz ham qarab turing. Bilaman. Ekranga qarab turing, ekranga. 1, 2, 3. Qush ustidami? Aytdim-ku qush ustida. Yo'q. Odam bormi? Odam bormi? PvP qilamizmi? Yo'q, o'tib PvP. To'p berib turing. E, aka, yo'q. Короче, bolalar hozir 5 ana yerda odam bormi? Nima? Qaranglarchi. O'li. Tushib ketdi. Voy. I? Odam emas. Bir bola. I? Birinchi? Bitta nima Molmi? Molmi to'g'ri? bu? Nima bu? Yechan. Ye, ayo. Ye, aka, aka pulni oling, bu sizga baribir montaj qilib berasiz. Pulga montaj qilib beraveraman agar Telegramga yozaverasizlar, karta beraman, tashlab berasizlar. Men videolarni tashlaysizlar. Keyin keyin montaj qilib beraman. Botlik ham bo'lib turadi dunyoda. Xafa bo'lmaysizlar. Keyin bolalar, agar mana qaranglar, unda mana meni qo'limda trench kirka turibdi-yu, qaranglar. Hozir cheat deb yozasizlar, kelmaydi. Ne qilasizlar? Kit ko'ryapsizmi? Mana bunaqa kirka berdi, keyin ikkala ikkalasini mana Mana ko'ringlar. E? Hozir. E? Ye. E, Chiqib tashlang. Mana. Xullas, mana shuni Nima qila olyapsan-da berib turgan? O'zi bitta qilaman, yig'lab yurasan. Mana qilingchi. Xo'sh. Ha, ko'rib turganinglar bolalar, mana menga menda ham xuddi shunaqa kirka bor. Sizlarga qo'shimcha agar mendingni beradi. Mending bu o'ta ham qiyin narsa. Mendingni olish вообще qiyin. Qisqasi. Bitta bittadan tashlab o'tiringchi, bunga boramiz. Lekin montaj qilish ham bizga kerak emas. Lekin mana ovqat kerak. Odam go'shtidek bosib qo'yamiz. Sinib ketib qoldim endi. Nima qilyapti o'g'lim? Sinib ketdimi? Ha, sizga beraman. O'zingiz ola olasizmi? Mayli. Nimani? Bolalar Almindimi? Qistiring. Короче, bolalar video yoqayotgan bo'lsa, xullas akamning kanali bor, men yerda chiqarib qo'yaman. Mana shu yerda chiqarib qo'yaman. Montaj akam o'zining kanalini chiqarib qo'yadi. Sababi bunga pulga montaj qilib kezdiryapman-da. Men yovuzman demadingiz. Bolalar A, men sizga ranka berishni bilaman, berib turing. Qanaqa, qanday? Qaranglar, keyin ularning ishiga kirib turib yozasizlar, fayz deb yozasizlar va mana bu yerda bitta bosganinglardan sizlarga chempion ranki beriladi. Tushunasizmi? Chempion ranki bu. Uncha munchasida yo'q. Ko'pida yo'q. Qaranglar. Keyin kit deb yozasizlar, chempion ranki endi kitini ham ola oladi, dragonni ham kitini ola oladi. Qaranglar. Vau. Dragonni kiti ham normal, zo'r. Normal. Birinchi, ana anaqa haligi to'xtang, bu qilich sharpness loading. Vau. Kerak. Bo'ldi. Bolalar agar fayz deb yozinglar, mana shu narsani ishlatib qo'ysanglar, aniq sizlardan boy bo'lmaydi. Va men hozir mana narsalarni solaman. Kuchayish o'ta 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 oson bu serverda. Dark Boy Kerak- yaxshi qilibdi mana shu narsani qilib. Dark Boy 3 kunga xoloslar lekin. Voy, kattalashtiribdi. Bolalar, buni hozircha solib turamiz, sababi hozir mana solib qo'yamiz. 1 2 3. Yo'q, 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 yo'q qilib. Mayli. Mana shu effekt qo'yib yuborasiz, aka. Baq, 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 baq. Endi berib turing. Buni olamiz, kerakli narsalarni olib qo'yaylik. Va Kerak va bo'ladi. Va mana shular Va bu va bu va va mana kiyim kiyimlar kerak emasmi sizga? Ayva, nima? Siznikidan yaxshi bu. Mayli, bo'pti, qo'ychi. Aka, ish bu anaqa chizib ekan. Bu kerak kiyimlar. Bular. Endi turing endi. Haligi narsalarni olamiz, bittiring. O, meni bu yerga tushishga majbur. Ha, mayli. Kit. Endi chempion kiti. Ha, shunchaki temirli aslahalar. Va Chempion temir. kiti. Lekin mana uni Lekin narsa kerak bo'ladi. Dragon kiti. Dragon kiti yaxshida. Dragon kitini ham ola olasizlar, bolalar. Da. Dragon bilan chempion kitini ola olasizlar. Bu bagmi yoki shunaqa bo'lishi kerakmi, bilmayman. Masalan, bizga kerak emas. Kerak bo'lishi mumkin. Nimaga kerak Sen bo'ladi? o'lib qolishing aniq bir kun. Keyin sen shuni kiyasan. Yaxshi, meni kallam beradi. Bu kerak bo'ladimi? Uni tashlaymiz. Bu ham kerak bo'ladi. Bu ham kerak emas. Bo'ldi, mana shular kerak. Hamma boshqa narsalar kerak. Bola, mana Video Evi, tugatamizmi? bola, mana Evisani ko'ryapsizlarmi? Biz ham mana shunaqa Evis bo'lmoqchi bo'lyapmiz, lekin bo'lolmaymiz. Hech bizda universitet damlamasi yo'q. Xo'sh. Unda bolalar, xayrlashamiz. Hammaga xayr, sizlar bilan SL Minecraft bo'ldi. Bo'pti, xayr.